Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Har bir inson o'ziga yarasha noyob hisoblanadi. Ammo ko'pchilikning suyaklari va organizmning ishlash jarayoni bir xil bo'ladi. Ba'zilarda esa shunday xususiyatlar borki, bu noyobliklar ularni boshqalardan ajratib turadi. Bugungi ko'rsatuvimizda biz sizlarga yer yuziga noyobliklari bilan keladigan insonlar haqida gapirib beramiz. Yer yuzida bu insonlar atigi 5%dan ko'p emas. Suyaklarning mustahkamligi. LRP 5 geni suyaklarning mustahkamligiga javob beradi. Olimlarning tajribalariga ko'ra, bu genning turli xil mutatsiyalari uchrab turadi. Odatda mutatsiyalarning asl sababi bu suyaklarning nimjonligi. Ba'zi bir mutatsiyalar insonga qo'shimcha kuch berishi mumkin. Ularning suyaklari juda ham mustahkam, ularni sindirib bo'lmaydi. Ammo bu mutatsiyadan unchalik ham hayratlanish kerak emas. Uning o'ziga yarasha kamchiliklari ham mavjud. Bunga sabab qilib bir insonni keltirishimiz mumkin. U boshidan operatsiya o'tkazishi kerak edi. Ammo uning suyaklari shu darajada qattiqligidan operatsiya bo'lmadi. Bunday turdagi insonlar kamdan-kam jarohat olishadi. Ammo tibbiyotning yordami kerak bo'lganida ularga hech bir shifokor yordam bera olmaydi. Ikkinchisi, oltin qon. Bu qonni to'g'ridan-to'g'ri tushunish kerak emas, chunki qon oltindan bo'lmaydi. Bu turdagi qon rezus faktori, ya'ni birorta ham antigenlar mavjud bo'lmagan qonga aytiladi. Birinchi marotaba bu qonni 1980-yillarda aniqlanib, hozirda 40 ortiq insonlarda kuzatilishi mumkin. Oltin qon nomi barcha turdagi qonlarga tushib ketaverish xususiyatiga egaligi uchun berilgan. 40 dan ortiq insonlarning 9 taginasi donor bo'lib, ularning qonlari bebaho hisoblanadi. 3-uchinchisi, uzun qo'l mushagi. Uzun qo'l mushagi bu bobo kalonlarimizdan qolgan meros hisoblanadi. Qachonlardir u suyaklarni yaxshilashga va daraxtdan daraxtga sakrashga yordam berar edi. Hozirda atavizm kamdan-kam insonlarda kuzatiladi. Bu qo'l mushagini aniqlash juda ham oson. Qo'lingizni uchlarini birlashtiring. Agar tomiringizda uzun mushak ko'rinsa, bu aynan o'sha uzun qo'l mushagi hisoblanadi. Uni mavjud yoki mavjud emasligidan hech ham xavotir olish kerak emas. U bizning hayotimizda hech qanday rol o'ynamaydi. 4-uchinchisi, genetik himerizm. Mifologiyada himera bu o'zida 3 ta hayvonning xususiyatiga ega hayvon. Sher boshi, ichki tanasi va ilon dumi. Genetik himerizmli insonlarda bitta emas, 2 ta gen ta'sir etilgan bo'ladi. Odatda bunday holat yosh onaning qornida 2 ta egizaklar rivojlanayotganidan so'ng sodir bo'ladi. Odatda odamlar bu himerizmni sezishmaydi ham, ammo ba'zi hollarda u tashqi ko'rinishda o'zini namoyon qiladi. Yuz mozaika holida yoki sochlarning rangi 2 xil va ko'zlarning qorachig'i ham 2 xil rangda bo'lishi mumkin. Himerizm g'ayritabiiy xususiyat bo'lib, insonga jismoniy qiyinchilik ko'rsatmaydi, ammo noqulayliklar tug'dirishi mumkin. Masalan, bir onaga boqib olish organidagi xodimlar farzandini dunyoga keltirmaganlikda gumon qilib, bolasini olib qo'ymoqchi bo'lishadi. Bunga qon analizlarining natijasi olib keladi. Ammo keyin ma'lum bo'lishicha, ayol homiladorlik vaqtida genetik himerizmga uchragan ekan. 5-uchinchisi, 2 qavatli kipriklar. 2 qavat kipriklar paydo bo'lishi jarayonini distrixiyaz deb atashadi. Gollivud yulduzi Elizabeth Taylorda ham shu xususiyat bor edi. Uning ko'p muxlislari ham aynan shunday chiroyli qarashlari uchun uni yoqtirishar edi. Qizning onasini kipriklarini bo'yaganlikda ayblashardi, ammo qizda shunchaki mutatsiya bor edi xolos. Odatda ular hech qanday noqulayliklar keltirib chiqarmaydi, ammo ba'zi hollarda ko'zning shilliq pardasiga tegib xalaqit berishi mumkin. 6-uchinchisi, quloq yonidagi teshikcha.
Bazı hollarda odamlarning quloqlarini oldida kichkinagina teshikchani kuzatishimiz mumkin. Aslida olganda bu swish. U hali bola rivojlanayotgandayoq hosil bo'ladi va aholining 5%ida uchraydi. Odatda bunday g'ayritabiiy xususiyat nasldan naslga o'tadigan hisoblanadi. U ham bitta quloqda, ham ikkitasida uchrashi mumkin. Swishning hech qanday zarari yo'q, ammo ba'zilar plastik operatsiyalar yordamida undan qutulishni afzal bilishadi. 7-chisi, qo'shimcha qovurg'alar. Oldingi zamonlarda bu xususiyat orqali olimlar xalqiga odamzod momo havo va odam atodan yaralganliklarini isbotlash uchun foydalanishgan. Bu turdagi qovurg'alar odatda ayollarda ko'p uchraydi. Buning sababi momo havo odam atoning qovurg'alaridan yaralganligi uchun. Bu turdagi qovurg'alar bo'yin qismida joylashganligi uchun bo'yinli qovurg'alar deb ataladi. Ular barcha turdagi odamlarda mavjud, ammo har xil hajmda. Ba'zilarda bu kichik qovurg'alar bo'lsa, boshqalarda katta suyaklardir. Agarda ular katta hajmga ega bo'lib ketishsa, ular diskomfort keltirib chiqarishi mumkin, ammo odatda ularni sog'liqqa hech qanday ta'siri yo'q. 8-chisi, ranglarni idrok qila bilish. Bu xususiyat ham ayollarga xos. Tetraxrometriya bu boshqalarga nisbatan ranglarni yaxshiroq bir-biridan ajrata bilish. Agar oddiy odamlar osmonni moviy ko'rinishda ko'rsalar, tetraxromitlar osmonni deyarli ko'zga ko'rinmas ranglarini ham topib ajrata bera olishadi. X xromosomalardagi mutatsiya jarayoni ularga shunday qobiliyatni beradi. Ko'pchilik insonlarda bu xususiyat 3ga bo'linadi va ular ko'k, qizil va yashil ranglarni yaxshiroq idrok qilishadi. Tetraxrometlarda ular 4ta. Oddiy odamlar 1 million rangni ajrata bilishsa, ular 99 million rangni ajrata olishadi. G'ayritabiiy albatta. 9-chisi, oz miqdordagi uyqu. Bu xususiyat suayer kuchga yaqinroq. Bu turdagi insonlar odatdagi 2 soatdan kam uyqu ham yetarli bo'ladi. Bu turdagi odamlar 8-9 soat emas, balki 5-4 soatda ham yetarli darajada kuch-quvvatga to'la bo'lishadi. Bularning orasida Nikola Tesla, Margarit Chicher, Salvador Ali va boshqalar ham uchragan. Bu yerda gap kam uxlashlik odatida emas, balki mutatsiya holatida ketmoqda. Kaliforniya olimlarining ta'kidlashlaricha, bu turdagi insonlarning organizmi uyqu vaqtida 2 barobar tezroq ishlar ekan. Umuman olganda, ularning miya faoliyati ham tezroq ishlaydi. 10-chisi, xolesterinning mavjud emasligi. Bu turdagi odamlar deyarli barcha mahsulotlarni iste'mol qilishsa ham, ularning qonlaridagi xolesterin miqdori o'zgarmaydi. Ular yurak kasalligi bilan 90%ga kamroq kasal bo'lishadi. Buning uchun Pitsiskas 9 geniga rahmat deyish lozim. Ushbu holatda uni rivojlanmaganligi zarar emas, foyda olib keladi. Farmatsevtika korxonalari ushbu genning oshishi yopib qo'yadigan dorilar ishlab chiqishmoqda. 11-chisi, aql tishining yo'qligi. Aholining 20%igina aql tishiga ega emas. Ba'zilarda bu tish ma'lum yoshda o'sib chiqadi, ammo hammada emas. Bunga PEL12 geni ta'sir ko'rsatadi. Bu tishning bor yo'qligini millatga ham bog'liq. Meksikaning aholisida 100%da bu tish mavjud emas, ammo tasman aborigenlarda mavjud. 12-chisi, sabzirang sochlar. Sabzirang sochli qizlar kammazdek tuyuladi, ammo aholi bo'yicha natural sabzirangli qizlar 20%ni tashkil qiladi. Bunday mutatsiyalarni odatda moviy rang qizlar deb atashadi. 13-chisi, ikkita ko'z qorachig'i. Polikariya kasalligi ikkita ko'z qorachig'idek mashhur. Ko'zing qorachig'ini ichida yana bir tekis bo'lmagan qorachiq paydo bo'ladi. Ammo u hech qachon ikkiga bo'linmaydi. Ijtimoiy tarmoqlardagi suratlar esa shunchaki yasama edi. Bu holat ko'pincha homiladorlik alomatlarida beriladi. Polikariya ko'rish bilan bog'liq muammolarni keltirib chiqaradi va tibbiy yordamga muhtoj bo'ladi.
14-ci rezinkali teri. Tibbiyotda bu terini dismogenez deb atashadi. Bu qobiliyat yordamida terini xohlaganingizcha tortishingiz mumkin va u cho'zilib boraveradi. Umuman olganda, bu super qahramonlik emas, balki teriga jo'natilgan afsundek gap. Bu turdagi ter tez-tez yirtiladi va barcha turdagi shikastlanishlar, ichki qon ketishi bilan yakunlashishi mumkin. Faqatgina vaqtida qilingan tibbiy yordam o'limdan saqlab qolishi mumkin. Hozirgi kunda uni na kelib chiqish tarixi ma'lum va na davolash turlari. 15-chi elektr odamlar. Ko'pchilik super qahramon filmlarida odamlar chaqmoq chaqganidan so'ng maxsus super kuchga ega bo'ladilar. Hayotda esa chaqmoq chaqgandan keyin hatto tirik ham qolishmaydi. Ammo ba'zi omadi kulganlar esa haqiqatdan ham kuchga ega bo'ladilar. Chaqmoq chaqgandan so'ng ba'zi odamlar tok bilan birga ushlashga qodir bo'lishadi. Ular bemalol boshqa insonni tok urdirishi mumkin va bu turdagi odamlarning kelganida o'z-o'zidan maishiy texnika ishga tushadi va chiroq lampalari yonib o'chadi. 16-chisi albinizm. Albinizm bu minimal yoki umuman pigmentatsiyasi mavjud bo'lmagan odamlar. Oq tana, soch, ter. Ular odamlardan ko'ra ertak qahramonlariga o'xshab ketishadi. Bunday xususiyat geni mutatsiyasidan kelib chiqqan. 17-chisi mushuk ko'z sindromi. Biz oddiy ko'z qorachiqlariga o'rganib qolganmiz, ammo yer yuzida 1% odamda mushuk ko'zli qorachiqlar mavjud. Ularning tuzilishi odatiy, ammo bunday insonlar yanada jozibaliroq tuyuladi. 18-chisi shayton shoxlar. Stressdan yoki tezda muhitning o'zgarishidan hujayralarning gipertrofiyasi boshlanishi mumkin. Natijada ba'zi odamlarning peshanasidan shoxlar paydo bo'la boshlaydi. Eng mashhurlaridan bu 100 yoshlik xitoylik bir ayolning 6 santimetrli shoxlari. 19-chisi baliq odamlar. Ehtiyos bu baliq terisini ishlatib turadigan teri odamlardir. Ehtiyos bu odamga noqulayliklar va og'riqlar keltiradi va buning yechimi faqatgina muzdek suv. Tibbiyot bu borada kuchsiz. 20-chisi yonuvchi insonlar. Yana bir mo'jizaviy xususiyat bu yonish. Odamlar to'g'ridan-to'g'ri yonishadi. Tibbiyotning keltirgan sababi biosimiziya bo'ladi. Ammo bu qobiliyat hali to'liqonligicha o'rganib bo'linmagan. 21-chisi qo'llardagi 6 barmoq. Azal-azaldan insonlar 6 barmoqli bo'lib tug'ilishgan. Buning sababi esa polidiklimiya. Odatda chimchiloq ortiqcha barmoq hisoblanadi. Ammo quyidagi holatda 2 ortiqcha o'rta barmoqli inson mashhur bo'lib ketadi. Ular ham boshqa barmoqlarga o'xshab yaxshi rivojlangan. Bu holat uning o'g'liga ham o'tgan, ammo yoshligida undan xalos bo'lishgan. 22-chisi Vardenburg sindromi. Vardenburg sindromi genetik o'zgarish bo'lib, 1000 insondan 40% odamni o'z ichiga oladi. Bu qobiliyat tashqi ko'rinishda o'z aksini topadi. Ko'z qorachig'ining va sochlarining rangi o'zgaradi. Shu bilan birga bu xususiyat ko'rlikka olib keladi. Tibbiyotda hali bunga davo topilmagan. 23-chisi tirnoqlarning yo'qligi. Enohiniya ham genetik o'zgarish bo'lib, barmoqlarda tirnoqlarni yo'qligini ko'rsatadi. Enohiniyadan aziyat chekayotgan odamda to'liq yoki ba'zi barmoqlaridan tirnoq bo'lmasligi mumkin. 24-chisi 4 barmoqdan iborat qo'llar. Ba'zi bir odamlar qo'shimcha barmoq bilan dunyoga kelsa, ba'zi birlarida 4tagina barmoq mavjud bo'ladi. Simbrihimiya bu 4tagina barmoq bilan dunyoga keladigan bolalar turi hisoblanadi. Bu odamlarning yechimi yoki shu barmoqlarga ko'nikish yoki jarroh bilan maslahatlashish. 25-chisi elf quloqlar. Quloqlarning tuzilishining o'zgarishi va elflarnikiga o'xshab qolishi quloq staliyasi deb ataladi. Bu qobiliyatni faqatgina chaqaloqlikda to'g'irlash mumkin.
26-si. Ko'zdagi shiram. Makular holatda ko'z qorachig'idagi suv boshqa tarafga quyila boshlaydi. Tashqi ko'rinishda bu shiramga o'xshab ketadi. U ko'rish qobiliyatiga xalaqit berib, ko'rlikka olib kelishi mumkin. 27-si. Buyumlarni teskari taraf bilan ushlaydigan odamlar. Ba'zi odamlarda mushaklar giperegiluvchan bo'ladi. Ular turli taraflarga egilib ketaveradi. Bunda insonlar buyumlarni qo'l kafti qismi bilan olib ishlatishligi mumkin. Odatda bunday xususiyat bolalarda uchrab, yosh o'tgani sayin o'tib ketadi. 28-si. Og'iz bo'shlig'idagi dumchalar. Tilning past qismidagi dumchalar. Bahromli til deb ataladi. Bu dumlar tish oralig'iga kirib qolishi mumkin, ammo umuman olganda hech qanday noqulayliklar keltirib chiqarmaydi. 29-si. Uch barmoqli bolalar. 10% chaqaloqlar qo'lida deformatsiya bilan dunyoga keladi. Bu jarayonda barmoqlar uchtagina bo'lishi kuzatiladi. 30-si. Katta barmoqning yo'qligi. Tibbiyotda buni trifalangiya deb atashadi. Bu barmoqlarning o'rnini boshqa barmoqlar bosadi. Jarrohlik yo'li bilan bu muammoni to'g'irlasa bo'ladi. Odamzodning organizmi va tashqi ko'rinishi juda ham g'ayritabiiy. Odamzodda olimlar necha ming yillardan beri javob topa olmayotgan noyobliklar mavjud, ammo 40% odamlar turli xil qobiliyatlariga ega. Masalan, mustahkam mushaklarga, oltin qonga va boshqalar. Odatda gen mutatsiyasi orqali kelib chiqqan bu hodisalar yashashga xalaqit bermaydi, ammo ularning orasida shunday qobiliyatlar ham mavjudligi ular to'g'ri hayot kechirishga xalaqit beradi. Agar sizga bugungi mavzumiz va videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Ko'rishguncha, agarda bizning video 10 mingta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.